Assalomu alaykum. Mana bugungi navbatdagi xizmatimiz Motors. Allohim, hech kimni bu boshiga tushmasin bunaqa kulfat. Mana shuni yuklaymiz hozir. Xudo xohlasa. Navbatdagi xizmatimiz. Kimga sifatli evakuator kerak bo'lsa, 99lik 803 11 14, 94lik 667 60 60. Allohim, hech kimni boshiga bunaqa kulfat tushmasin. To'xta, shoshilma, shoshilma, брат. Съемка qilasan. Globallik kimga sifatli evakuator xizmati kerak bo'lsa, 24 7 avtoholatdagilarni ham yuklaymiz. Allohim, hech kimni boshiga musibat tushmasin. 10 kunlik moshina, nomer taqishga ham ulgurmagan moshina. Allohni o'zi asrasin. Kimga sifatli evakuator kerak bo'lsa, 24 7.